qo'shma shtatlar tinch okeani orollarida yana o'z harbiy mavjudligini tiklashi mumkin tinch okean flotida 200 ta harbiy kema bor bu umumiy Amerikaning salohiyatini deyarli 70% foizini tashkil etadi yana qaytyapti qo'shma shtatlar endi keyingi bosqichda Xitoyning javobi qanday bo'ladi chunki amerika qo'shma shtatlari juda ham yaxshi biladi unga keladigan asosiy xavf tinch okeanidan keladi global geosiyosatdagi o'rni haqida to'xtalaylik avstraliyani shundoqqina yonginasida uh, xitoyning harbiy kemalari bu erkin suzib yurish huquqiga ega bo'ladi bu yerda yana bir to'xtalish kerak bo'lgan narsa bor ya'ni aukus tashkiloti to'qqizlik liniya bor janubiy xitoy dengizida mana shu to'qqizlik liniya ichidagi hududlarni egallash bu ikki ming o'ttiz beshinchi yilgacha amalga oshirilishi kerak maktab bitiruvchilar uchun ajoyib yangilik agar siz o'zbekistonda tahsil olib o'qishni bitirgandan so'ng yaponiyaning eng nufuzli kompaniyalarida faoliyat yuritishni istasangiz toshkent shahridagi japan digital university ta'lim dargohiga hujjat topshiring qabul bo'yicha qo'shimcha ma'lumot olish uchun 71 kodi bilan ikki yuz nol raqamiga qo'ng'iroq qiling assalomu alaykum dunyoning boshqa mintaqalari kabi tinch okeanida ham xitoy va aqshning o'zaro raqobati kuchayib bormoqda bunga yaqqol misol qo'shma shtatlar tinch okeani orollarida yana o'z harbiy mavjudligini tiklashi mumkin xo'sh bunga xitoyning javobi qanday bo'ladi biz esa bugun ayni mana shu mavzu atrofidagi savollar bilan xitoy va janubiy sharqiy osiyo bo'yicha siyosiy tahlilchi hikmattilla kazakbayevga yuzlanamiz assalomu alaykum hikmatilla aka xush kelibsiz aynan mana shu tinch okeanidagi bir e, sodir bo'lishi mumkin bo'lgan ehtimoliy bir ziddiyatga e, e, uh, yana bir qadam qo'yildi desak bo'ladi bu esa aynan o'sha qo'shma shtatlarning tinch okean orollarida yana harbiy mavjudligini tiklashi bilan bog'liq dastlab biz uh, mavzuning o'sha asosiy savollariga o'tishdan avval aqshning tinch okeani orollari bilan bog'liq siyosatining global geosiyosatdagi o'rni haqida to'xtalaylik amerika qo'shma shtatlari bu asosan bu katta josh bush davrida va undan keyin o'sha bil klinton va asosiy urg'u ko'proq barak obamaga beriladi barak obama davrida amerika qo'shma shtatlari o'zini osiyo tinch okeani mintaqasidagi siyosatini qayta ko'rib chiqa boshladi masalan undan oldingi davrlarda amerika qo'shma shtatlari uchun yaqin sharq va yevropa eng muhim mintaqalar ustuvor yo'nalishlar bo'lgan lekin aynan mana shu Aa, barak obama va keyinchalik o'sha donald tramp davrida ham asosiy urg'u osiyo tinch okani mintaqasiga qaratilgan chunki amerika qo'shma shtatlari kelajakda bo'ladigan ehtimoliy konfliktlar va amerika qo'shma shtatlarini ehtimoliy o'sha o'sha to'qnashuvlari yoki konfliktlari aynan mana shu osiyo tinch okani mintaqasida bo'lib o'tadi degan shunaqangi o'zini g'oyalari bor ya'ni buni asosiy sabablaridan bittasi mana uh, oxirgi aqshda chiqqan uh, milliy xavfsizlik strategiyasi e ikki ming yigirma ikkinchi yil o'n to'qqizinchi sentyabrda chiqdi ya'ni mana shu bayden ma'muriyati uh, mana shu o'zini milliy xavfsizlik strategiyasi deb bitta qiziq uh, jihatga e'tibor qaratganda uh, amerika qo'shma shtatlarini yagona uh, demak o'sha raqobatchisi bu xitoy mana oldingi uh, demak milliy xavfsizlik strategiyalarida rossiyani tilga olingan lekin mana bu oxirgi xavfsizlik strategiyasida xitoyni asosiy raqobatchi sifatida ko'rilgan rossiyani dushman albatta raqib raqibtida rossiyani biz tevib turishimiz kerak lekin asosiy bizani e'tibor qaratishimiz mumkin bo'lgan jihat bu xitoy ya'ni bundan ko'rishimiz mumkinki kelajakda o'sha xalqaro munosabatlardagi asosiy nuqta bu osiyo tinch akani mintaqasi bo'ladi chunki buni asosiy sabablari xitoyning harbiy salohiyatini oshib borishi va shu nuqtai nazardan ham amerika qo'shma shtatlari endi bor e'tiborini aynan mana shu mintaqaga qarata boshladi aynan bu mintaqaga qaratishni asosiy sabablaridan bittasi bilamiz o'sha ikkinchi jahon urushida yaponiya bilan urushlar ham asosan mana shu osiyo tinch okeani mintaqasidagi aynan o'sha aqshning harbiy bazalari atrofida kechgan endi yaponiya hozirgi kunda u ittifoqchisi lekin yaponiyani o'rniga boshqa bir davlat bor endi mana shu mintaqada aqsh bilan raqobatlashishi mumkin bo'lgan bu albatta xitoy chunki amerika qo'shma shtatlari aynan mana shu sharqiy yevropadagi inqirozdan keyin rossiyani qaysidir ma'noda o'zini raqobatchi sifatida ko'rmay qo'ydi chunki ukrainadagi urush rossiyani ancha kuchsizlantirdi va shu nuqtai nazardan na, ham endi o'zini bor e'tiborini amerika qo'shma shtatlari aynan mana shu mintaqaga qaratadi va hozirgi kunda aqshning eng katta floti bu tinch okean floti hisoblanadi unda ikki yuz ellik ming demak askar ya'ni matroslar bor va undan tashqari mana shu tinch okean flotida ikki yuzta harbiy kema bor bu umumiy amerikani salohiyatini deyarli yetmish foizini tashkil etadi albatta bu shu nuqtai nazardan ko'rishimiz mumkinki amerika qo'shma shtatlari aynan mana shu mintaqaga alohida e'tibor qarata boshladi va yana bitta shunga misol ikki ming yigirma ikkinchi yilda guamda yangi harbiy baza qurish to'g'risida demak qaror qabul qilindi guamda ikkita harbiy baza bor edi va endi uchinchisini ham mana shu mintaqada qurish va u mana shu harbiy baza ikki ming yigirma beshinchi yilgacha qurilishi kerak edi va undan tashqari aynan yigirma ikkinchi yilni o'zida filippin bilan demak harbiy bazalar masalasida kelishuv imzolandi hozirgi kungacha filippinga tegishli bo'lgan beshta harbiy bazadan amerika qo'shma shtatlari foydalanadi endi mana shu yigirma ikkinchi yilgi kelishuvga ki ko'ra amerika qo'shma shtatlari filippinda to'rtta yangi harbiy baza quradi va shu nuqtai nazardan biza ko'rishimiz mumkinki xitoyni atrofida amerika qo'shma shtatlari harbiy bazalari ko'payishni boshladi qaysidir ma'noda bloklashni boshlagan bloklashni boshladi chunki mana taylandda bor vetnam bilan harbiy ittifoqi bor malayziyaga harbiy yordam ko'rsatadi yaponiyada harbiy bazalari bor koreya respublikasida harbiy bazalari bor va filipi bor bularni hammasi kelajakda yuz berishi mumkin bo'lgan o'sha konfliktlarga tayyorlanish birinchi navbatda bu tayvan va janubiy xitoy dengizidagi orollar masalasida alla mana hozir siz o'sha bir qancha davlatlardagi harbiy bazalar va umumiy o'sha aytaylik bir strategiya haqida gapirdingizda bu yerda yana bir to'xtalish kerak bo'lgan narsa bor ya'ni aukus tashkiloti shu o'rniga ham bir to'xtalib o'taylik akus mana o'zi tuzilish jarayoniga e'tibor beradigan bo'lsak o'sha bilamiz elliginchi yillarda sssrga qarshi turli xil ittifoqlar tuzilgan ya'ni harbiy ittifoqlar yani, seato sento va mana shu ellik birinchi yil o'zida mana shu mintaqada anzus tuzilgan ya'ni bu ə, amerika qo'shma shtatlari va o'sha yangi zelandiya va avstraliya mana shu davlatlar amerika qo'shma shtatlari bilan ittifoq tuzishgan ya'ni maqsad o'sha sssrni va xitoyni ta'sirini mintaqada kamaytirish va mana shu anziz tufayli mana shu avstraliya va yangi zelandiya bilamiz iroq urushida ham va afg'on urushida ham ishtirok etishga majbur bo'ldi chunki mana shu kelishuv mavjud edi endi mana shu avgusni tuzilishi bu birinchi navbatda xitoy xalq respublikasi osiyo tinch chekas mintaqasida joylashgan davlatlar bilan yaqinlashish siyosati bor edi ya'ni ikki ming o'n to'qqizinchi yilda solomon orollari tayvan bilan diplomatik aloqalarni uzdi uh, va xitoy bilan diplomatik aloqa o'rnatdi va mana shu yigirmanchi va yigirma birinchi yillarda xitoy va solomon orollari o'rtasida demak muzokaralar o'tkazilgan ya'ni muzokaralarga ko'ra xitoy xalq respublikasi aynan solomon orollariniga tegishli bo'lgan hududiy suvlarda o'zini kemalarini demak joylashtirish va harbiy kemalarni joylashtirish va mana shu solomon orollariga tegishli bo'lgan hududlarda demak balistik raketalar sinovini o'tkazish huquqini qo'lga kiritish bu juda katta narsa chunki mana shu hududda amerika qo'shma shtatlari va britaniyani eng yaqin ittifoqchisi ya'ni o'sha anglio sakson davlatlari avstraliya joylashgan bu o'z o'zidan avstraliyaga xavf chunki avstraliyani shundoqqina yonginasida xitoyning harbiy kemalari bu erkin suzib yurish huquqiga ega bo'ladi shu nuqtai nazardan ham ikki ming yigirma birinchi yilda ya'ni sentyabr oyida aukus tuzildi ya'ni avstraliya buyuk britaniya va aqsh o'rtasida ya'ni bu xitoyning harakatlariga javob sifatida albatta aukus bu qaysidir ma'noda avstraliya va buyuk britaniya va amerika qo'shma shtatlari avstraliyaga qaysidir ma'noda harbiy sohada yordam berish kerakda lekin bu harbiy yordam qaysi ma'noda harbiy yordam avstraliya orqali xitoyni xavfini kamaytirish mintaqada ya'ni mana shu uh, aukus orqali endi avstraliya uh, atom suv osti kemalarini qurish huquqiga ega bo'ldi ya'ni bu shartnoma aslida fransiya bilan tuzilishi kerak edi ya'ni ellik olti milliard yevrolik shartnoma edi lekin uh, to'satdan ikki ming yigirma uh, birinchi yil avgust oyida fransiya bilan muzokara o'tkazib turilgan paytda sentabr oyida bu muzokaralar to'xtatilib demak aynan mana shu amerika qo'shma shtatlari bilan demak mana shu shartnomalar imzolandi endi yerda biz avval ham bir suhbatimizda aytgandik ya'ni o'sha fransiyaning ehtimoliy to'qnashuvlar boshlansa betaraflik yoki o'zi alohida siyosat olib borish maqsadida to'xtatilganmi bu so kemalari bilan bog'liq vaziyat yo'q bu yerda ko'proq amerika qo'shma shtatlaridagi qurol yaroq lobbisi ya'ni loket martin degan kompaniya bor bilasiz o'sha dunyoga mashhur f o'n olti f o'ttiz besh qirquchi samolyotlarni ishlab chiqaradi va dunyodagi eng katta demak harbiy kompaniya hisoblanadi qurol yaroq ishlab chiqaruvchi va ularni har yili kongressdagi lobbistlarga ajratadigan mablag'lari ham juda salmoqli yani mana bu hozir ukraina urushi ham ular bilan bog'liqku nima uchun muzokaralar o'tkazilmayapti urush cho'zildi nimaga cho'zilgan shu yozdan f o'n oltilar berilishi ham mumkin ha chunki f o'n oltilar berilsa u eski f o'n oltilar beriladi yani yevropadagi evaziga esa yangi o'rnini o'rnini to'ldirish uchun esa aynan mana shu loket martin kompaniyasini bilan shartnoma tuzishga majbur bo'ladi chunki amerika qo'shma shtatlari aynan mana shu sharqiy yevropadagi davlatlarga sizlar demak f o'n oltini ukrainaga berasiz biz esa sizga yangi a, f o'ttiz besh samolyotlarni beramiz qiruvchi samolyotlarni Uh, bu o'z o'zidan uh, mana bu kompaniyani manfaatlariga xizmat qiladi chunki uh, bu ellik olti milliard yevrolik shartnomani bekor qilinishi bu juda katta mablag' bu fransiya uchun ham bu avstraliya uchun ham va hattoki o'sha aqsh harbiy kompaniyalari uchun bu ko'proq bu yoqda qurol yaroq' lobbisini ham ishtiroki bo'ldi bu birinchi masala ikkinchisi baribir xitoyni mana shu mintaqada harbiy mavjudligi bu avstraliya uchun xavf shuning uh, uchun ham muzokaralar to'xtatildi bu albatta aqshni ta'siri ostida bo'ldi va akus tuzildi xuddi mana bu bilamiz kuat bor aynan kuvatni tuzilishi ham ya'ni o'sha hindiston yaponiya avstraliya va amerika qo'shma shtatlari mana shu tuzilishini ham asosiy sabablari mana shu hind tinch okani mintaqasida xitoyni tiyib turish bo'lgan bunga qo'shimcha ravishda akus tuzildi yani akusni tuzilishi butunlay xitoyning mana shu mintaqada erkin harakatlanishini cheklash ko'proq bu to'g'ri qaysidir uh, ma'noda uh, harbiy shartnomalar bilan bog'liq edi bu aukus tuzilishi lekin baribir asosiy maqsad ya'ni harbiy ekspertlarni fikriga ko'ra uh, xitoyni mintaqadagi uh, demak siyosatini qaysidir uh, ma'noda cheklash ushbu kelishuv amalga oshib pentagon o'sha uh, xabarlarda aytilgandek qo'shma shtatlar uh, harbiy mavjudligi ta'minlansa tinch okean orollarida qanday ta'sir qiladi ya'ni o'zi bu yerda hozirgi agar umumiy tendensiyalarni olsak xitoy ustunmi yoki qo'shma shtatlarmi bu albatta tarixiy nuqtai nazardan qarasak amerika qo'shma shtatlarini ustunligi mavjud chunki tinch okeani mintaqasi ikkinchi jahon urushigacha yaponiya va aqshni nazorati ostidagi hudud bo'lgan ikkinchi jahon urushidan keyin esa yaponiyani ta'siri ostidagi hududlar ham aqshga o'tib ketdi va o'z o'zidan mana shu mintaqa aqshni ta'siri ostidagi hududga aylandi buni yana bitta narsada ko'rsak bo'ladi tayvan masalasida tayvanni tan oladigan davlatlarni deyarli to'qson foizi tinch akan mintaqasida joylashgan bu qiziq holatda hammasi kichik kichik orol davlatlari va hammasi deyarli hammasi tayvan bilan diplomatik aloqalar o'rnatgan xitoy bilan o'rnatmagan xitoyni demak bu harakatlarida de ham qandaydir sabablar bor ekan sabablar bor e, albatta mana shu hozirgi kunda o'n uchtagacha kamaydi bu davlatlarni soni ya'ni tayvan bilan diplomatik aloqalar o'rnatgan davlatlar soni va o'sha xitoyning ta'siri oshib borgan sari ular kamayib borapdi albatta xitoy endi maksimal ravishda mana shu mintaqadagi kichik davlatlarga iqtisodiy yordam evaziga ularni diplomatik aloqa o'rnatish va tayvanni tan olmaslik masalasi turibdi ularda endi qaysidir ma'noda o'n to'qqizinchi yilda demak solomon orollarida boshlangan vaziyat mintaqadagi boshqa davlatlarga ham tarqalishi mumkin edi ya'ni mintaqada kichik davlatlar borki ular xitoyni tan olishmaydi tayvan bilan diplomatik aloqa o'rnatishadi endi xitoyni mana mintaqa shu mintaqaga kirib borishi o'z o'zidan amerika qo'shma shtatlariga ham yoqmaydi chunki u hudud o'zini asosiy ta'sir doirasidagi hudud hisoblashadi chunki amerika qo'shma shtatlari juda ham yaxshi biladi unga keladigan asosiy xavf tinch okeanidan keladi chunki atlantika okeanida uni ittifoqdoshlari asosiy xavf esa aynan mana shu tinch okean shuning uchun ham tinch okean floti shu darajada qudratli flot hisoblanadi tasavvur qiling ikki yuzta harbiy kema aynan mana shu hududda va qo'shimcha ravishda mana shu mintaqadagi avianoslar ya'ni avia tashuvchilarni sonini demak yigirma beshinchi yilgacha uchtagacha ko'paytirmoqchi uchta asosiy demak avia tashuvchilar aynan mana shu mintaqaga ya'ni doimiy lokatsiyasi aynan mana shu hududda bo'ladi bu albatta xitoyni uh, mintaqadagi ta'sirini kamaytirish chunki xitoyni o'zi ham harakat boshlaganda ya'ni maksimal ravishda uh, mana shu kichik davlatlar bilan uh, iqtisodiy aloqalarni yo'lga qo'yib va uh, keyinchalik bu iqtisodiy aloqalar harbiy ishtirokka ulanib ketadi agar e'tibor uh, bersak qo'shma shtatlar o'sha ikkinchi jahon urushidan keyin ham harbiy mavjud edi uh, lekin ma'lum vaqtdan keyin u yerda o'sha harbiylar qaytarilganligini ko'rganmiz endi mana bu holatda birinchi xitoyning qadami bu o'sha salomon orollari bilan kelishuvlar harbiy sohadagi kelishuvlar va qo'shma shtatlarning o'sha e, avgust tashkilotini tuzishi va yana e, kechikkan ya'ni qaysidir ma'noda kechikkan deyishimiz mumkin ya'ni o'sha e, kongresni tasdiqlashi bilan biroz kechikkan qaror yana qaytyapti qo'shma shtatlar endi keyingi bosqichda xitoyni javobi qanday bo'ladi xitoy ehtimoliy javobini ham bir xitoy chunki o'zini strategiyasiga ko'ra birinchi navbatda to'qqizlik liniya bor janubiy xitoy dengizida mana shu to'qqizlik liniya ichidagi hududlarni egallash bu ikki ming o'ttiz beshinchi yilgacha amalga oshirilishi kerak bu hozir uzr gapingizni bo'laman qandaydir aytaylik bir ekspert tahlilchilarni fikrimi yoki rasmiy ekpertlarni fikrlari xitoy tomonidan yo'q xitoy tomonidan bu narsa demak rad etiladi Uh, lekin o'sha harbiy ekspertlarni fikriga ko'ra demak xitoy ikki ming o'ttiz beshinchi yilgacha bu hududni egallaydi ya'ni bu birinchi navbatda tayvan bilan bo'ladi uh, tayvanni ehtimoliy qo'shib uh, olinishi yoki tayvan bilan ehtimoliy konflikt boshlanish sanasi uh, dastlab ikki ming yigirma beshinchi yil deb demak nomlashdi ikki ming beshinchi yil deb atashdi tahlilchilar keyinchalik bu ikki ming yigirma yettinchi yilgacha ko'chirildi ma'lum bir sabablarga ko'ra chunki hozirgi sharqiy yevropadagi inqirozlar xitoydagi iqtisodiy o'sishni pasayishi va boshqa holatlar bilan endi o'ttiz beshinchi yilgacha mana shu hududni egallagandan keyin undan keyingi xitoyni qiladigan ishi aqshning harbiy bazalariga yaqinlashish bu albatta ikki ming qirq to'qqizinchi yili xitoy xalq respublikasi tashkil topganiga yuz yil to'ladi mana shu yuz yillik arafasida xitoyning dengizdagi ta'sir doiralari guamgacha yaqinlashishi kerak bu to'g'ridan to'g'ri aqishga xavf ya'ni buni birinchi navbatda mana shu mintaqada joylashgan kichik orol davlatlar va xitoy o'rtasidagi o'sha diplomatik aloqalar o'rnatilishi va mana shu hududlarda Xitoyning harbiy ishtirokini mavjudligi va bu o'z navbatida xitoyning dengizdagi demak o'sha harbiy qudratini oshirish bilan ham bog'liq ya'ni xitoy maksimal ravishda harakat qiladi mana shu kichik davlatlarga iqtisodiy yordam investitsiyalar kiritish yoki turli xil demak yordamlar ajratish orqali o'zini tomoniga og'dirishga harakat qiladi chunki mana shu yigirma uchinchi yil demak sakkizinchi martda mana shu xabar e'lon qilindi ya'ni o'sha tinch okeandagi marshal orollari yetti milliard dollar ya'ni o'sha marshal orollari demak mikroneziya va palovuda amerika qo'shma shtatlari tomonidan yetti butun o'nda bir milliard aqsh dollari yigirma yil davomida ajratiladi va mana shu yigirma yil ichida amerika qo'shma shtatlari mana shu hududlardagi demak dengiz suvlarida o'zini harbiy kemalarini demak saqlash undan tashqari mana shu hududlarda ballistik raketalar sinovini o'tkazish huquqini ham qo'lga kiritdi chunki bilamiz aqshni asosiy o'sha raketa sinovlari o'tkaziladigan hudud bu texas hisoblanadi va undan tashqari uni alternativa variantlari kamroq endi mana shu hududlardagi iqtisodiy yordam ko'rsatish aslida ularni o'sha harbiy ishtiroki bilan bog'liq bo'ladi siz masalan o'ylashingiz mumkin bu kichik davlatlar lekin mana shu kichik davlatlarni umumiy dengiz hududi 4000 kvadrat kilometr bu juda katta hudud orollar juda kichik bo'lishi mumkin lekin mana shu <coughs> davlatlarga tegishli bo'lgan uh, dengiz suvlari yoki o'sha iqtisodiy zonalar deymiz mana shu iqtisodiy zonalarni umumiy hajmi to'rt ming kvadrat kilometr bu juda katta demak juda katta uh, demak hudud shu nuqtai nazardan ham aqsh mana shu hududda uh, to'laqonli uh, ravishda harbiy ustunlikka ega bo'ladi uh, bu albatta uh, xitoyga yoqmasligi aniq mana biz yuqorida ham aytdik o'sha dunyoning har bir nuqtasida o'sha quruqlikda bo'lsin yoki o'sha aytaylik ziddiyatli hududlar bo'lsin va endi mana avval ham bu haqida qandaydir avgus tuzilgandan keyin signal berilgandek tuyulgandi va hozirgi bo'layotgan jarayonlar o'sha dunyoning har bir nuqtasida xitoy va qo'shma shtatlarning ziddiyatini yoki aytaylik raqobatini o'zib borayotganlini ko'rsatadi bugungi tashrifingiz va tahliliy fikrlaringiz uchun rahmat sog' bo'lingrahmt sizga